Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi, hisori qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga dushanba, 16-yanvar biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devut Excel oldidan, ya'ni Arzonchi ukamizni xonadonlariga yetib keldik. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimiz qayerdan kelgan, qachon kelgan, puli nechi pul, shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donadan like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan mana shunday chiroyli-chiroyli videolarda, arzon narxlarda qo'ylar va ma'lumotli videolarda birinchi lardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz video roligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devut Excel oldidan arzonchi ukamiz Alijonni xonadonlarida biz. Ya'ni qo'ylarimiz Qirg'izistondan tushgan, juda ham chiroyli holatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz ekan, yemlashga tayyor jonivorlar, bir-biridan go'zallaridan. Alijon, xormen endi uka. Charchamayapsizmi? Chorvaga baraka. Qachon keldi bu qo'ylar? Gettalab keldi. Qirg'izistonning qayeriniki bular? Qirg'iziston Jaloboddan keldi. Jaloboddan, ha? Hammasi bir qo'rami? Hammasi bir qo'ra, albatta. Hurmatli obunachilar, ko'pchilik mendan so'raydi, Asilbek, bir qo'ra qo'ydi olib boqsak bir-biri bilan usushmaydi, xullas bir-birini mayib qilmaydi, shuning uchun imkon qadar bir qo'ra joylardan ko'rsatsangiz juda ham yaxshi bo'lardi degan akalarimizga mana puli arzon bir qo'ra qo'zi qo'chqorlarimiz. Gideta hozirgi paytga olganda o'sha 9 oylik 10 oylik atrofidagi tish buzmagan holatdagi qo'chqorlarimiz. Mana bular ham ariqroqda yem talab. Sababi yem yemagan bu qo'ylar dalada yurgan qo'ylarimiz ekan. Soni nechta ko'p bular? 13ta bitta. 13ta. Xo'p, bu 13tani yeb ichishlarini sinaldimi? Yeb ichishlari endi bir qator xashak tashlab ko'rildi. Ishlari yaxshi ekan. Aha. Ishlari yaxshi, yo'talish shukr yo'q. Yo'talish shukr yo'q ekan. Bir hafta garantiya berilaveradi yechishiga. Xo'p, shuni bir narsa qilsak, bir haftaga garantiya berishdan oldin obunachilarimiz qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqsa, emlashlarini ham bir qator qilib bersak nima deysizlar? Ha, bo'laveradi emlashlar. Endi to'g'risi har xil odam borda, misol kimdir musofirdan kuzatib turib, bizga aloqaga chiqib, 4ta, 6ta, 8ta, 10ta qo'y qilaman deydi. Ayoli bo'ladi, yosh bolalari bo'ladi, ular kimga murojaat qilishni bilmaydi. Shuni yengillik yaratish maqsadida shuni emlamalarini ham qilib bersangiz juda ham zo'r bo'ladi. Qilib beramiz, emlamasin. Abizatinni video tarzda ukol qilayotganini, jarayonini olib, o'sha obunachilarga jo'natamiz. Xo'p, endi Alijon, bularni nechi puldan baho qo'yamiz? Qo'yiq suyuq optimga bir joyga olaman deganlarga. 2000 mingdan qo'yamiz, asosiyasi bilan. 2 million 300 mingdan. Sal kelishtiraylik. Ha, bo'pti, 22 yilni berasan Asilbek. 50 mingini ham olib tashlaylik. 2 million 200 ming so'mdan ketdi hammasi bir joyga. Asilbek bilan menga ozroq qolib qolyapti. 22 yarimdan olma, menga qoplaydi-da. Xo'p, qatkada dastavka qilib berasiz. Farg'ona vodiy bo'ylab. Vodiy bo'yicha boshqa viloyatlargacha. Kelishilgan holatda qilinamiz uni. Xo'p, 2 million 250 mingdanga jichadan foydalanasiz. Jichadan foydalanib, emlamalarni ham qilib beriladi o'shaning ichida. Ichida emlashi ham. Gap yo'q. Emlamalarni ham 25 ming 30 mingdan qilishyapti o'zi. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 2 million 250 ming so'mdan agarda qiziqqanlar bo'lsa, hoziroq mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar. Eng arzon va sifatli qo'ylar Qirg'izistonda qo'yidan go'sht yo'nalishida boqaman degan akalarimizga mana shu qo'ylarimizni tavsiya berib qoladi. Ya'ni qo'ylarni boqsangiz arziydigan, ha, jonivorlarni qaranglar, aybi yem yemagan xolos. Bu qo'ylar jichichadan yem yeydigan bo'lsa, tirsillatib laykni bosib shapaloqlar bo'lsin deb yuborishadi bu qo'ylarga. Jonivorlarni qaranglar. Ular hali tish buzgan yo'q, hech qaysinisi? Hali qo'zichoq. Qo'zichoq hali. Jonivor, urug' boblaridan mana. Keyingi yilga, mana shu bir yilga endi desa ham bo'laveradi. 2023-ga o'tdik. Уже o'sha avgust, sentyabr oyiga уже urug'ga ishlatsangiz ham bo'ladiganlari bor ekan. Hurmatli obunachilar, shoshilinglar, bu nomerlarda Telegram, WhatsApp, Imo bor, ha? Barcha ijtimoiy tarmoqlar bor. Bemalol bog'lanishaveradi, xudo xolasa. Xatolarim bor o'zimizda. Gap yo'q. Endi misol hammani ham 13 taga imkoniyat yetmaydi-da. Kimgadir 4 ta, kimgadir 2 ta, kimgadir 6 ta, kimgadir 8 ta zarur. Shuning uchun ichidan o'rtasini olganda 4 donasini tanlab olaman degangina nechta puldan qilib beraman? 4 donasini tanlab olsa 24 yamni beraman. O'rtoqlari ham bor-da o'zi aslida u. Aha. Mana bularda ham mavjud. 24 dan bemalol olishaveradi.
Tanlashga qarab turib endi kelishilaveradi. Kichikroq, kichikroq pul bo'ladi. Kichikroq bo'lsa, kichikroq aniqlini beraveramiz. Xo'p, mana shu kichikroqni nechta pulga berib yuboramiz? Mana shu bittani o'zini. Bitta o'zini 21.5 ga beramiz. 21.5 ga berasiz. Yana kelishtirib berasiz. Kelishtirib endi. Gap yo'q. Aslbek o'z kanalidan chiqyapman, salayin, sizlarga chiroyli narxlar optim narxlarda qilib beriladi. Ya'ni Xudo xolasa qo'ylarni yeb ichishiga garantiyalar beriladi. Sog'lomligi behijolat va albatta emlamalarni ham obязательно qilib berishadi. Video tarzda sizga jo'natishadi. Ukol qilinayotgan jarayonni Xudo xolasa bemalol birinchi qo'ldan olish imkoniyati mavjud azizlar. Shoshilinglar, bunday arzon narxlar va sifatli qo'ylar har doim ham bo'lavermaydi va albatta bu arzon chukamiz deganimiz sababi mukamiz haqiqatdan arzon sotadi. Sababi bular hech qanday pardoz-andoz qilmadi. Shunday sizga borini mana shu turgan holatini ko'rsatib o'tdik do'stlar. Do'stlar, qo'limizdan kelganicha sizlarga mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek o'z kanali admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Barcha chorvadorlarni chorvasiga baraka tilaymiz va albatta har bir xonadonda mana shunday qo'ylarimizdan eng kamida 50 ta 100 tadan boqishli nasib qilsin deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizni ehtiyot qiling azizlar.